assalomu alaykum sizlar bilan asad yana youtube orqali sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman demak eslasalaring o'tgan darsimizda sizlar bilan oxirgi marta ilkiy savol turini o'n sakkizinchi qismigacha o'rgangandik bugun davom ettirgan holatda o'n to'qqizinchi yigirmanchi savol turlarini ko'rib chiqamiz agar siz o'tgan darsni ko'rmagan bo'lsangiz shu yerda yozuv chiqdi shu yozuvni ustiga bosangiz o'tgan darsga olib o'tadi o'tgan darsni ko'rib bu darsga qaytib kelsangiz yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lib ko'proq tushunasiz hop demak ko'p gapirmaymanda testni qanaqangi aytish kerak undan tashqari o'n to'qqizinchi yigirmanchi test ular o'zi qanaqangi tushadi bizga shular bilan tanishib chiqishni boshlaymiz demak solmiumun ko'rinishda keladi bu solmaun bunday tushunsagiz bo'ladi biror bir narsaga ta'rif berish mavzusi demak qanaqadir u har xil bo'lishi mumkin misol uchun fan texnika bo'lishi mumkin yoki psixologiyaga oid shunga o'xshagan mavzular ko'proq qayta qayta tushadi nomi bo'lsa solmaumun deb aytiladi ya'ni tarif endi bitta bizga qisqacha ma'lumot bergan test haqida ko'radigan bo'lsak aytilyaptikik o'n to'qqizinchi yigirmanchi savol turi demak qovuz bo'ladi qovuzni ichiga bog'lovchi yoki ravishni qo'yadigan savol turi hisoblanib undan tashqari ma'no jihatdan bir biriga mos bo'ladigan variantni ham belgilagan savol turi hisoblanadi bu savol turi demak bizga so'zni qanchalik bilish qobiliyatimizni va dетальны mazmunlarga ma'nolarga qanchalik tushunishimizni sinash maqsadida bizga uchinchi darajani savollari taqdim qilinadi qovusga demak to'g'ri keladigan so'z bular odatda bog'lovchilar yoki ravishlar bo'ladi va undan tashqari bu savol so turida ma'lumotni yetkazib berib turganda tushadgan asosiy mavzulari tvishn tvisinj deyilyapti ya'ni oxirgi trendagi mavzular hop undan tashqari demak inson psixologiyasi texnika texnologiya ta'lim shunga o'xshagan mavzular tez tez tushib turadi deyilyapti Uh, demak asosiy tushagan mavzusi bu psixologiya yoki bo'lmasa fan texnologiya shunga o'xshagan mavzular ko'p ko'p tushib turadi va o'shanga aloqador bo'lgan so'zlarni bilib olsangiz yanada osonroq bo'ladi bu testda yetishingiz fancom rehbini ko'ramiz fancom demak birinchisida aytilyapti nda demon deganda testda nazarda tutilyapti bu yerda ya'ni testni o'qiganingizdan keyin variantni aniqlashingiz kerak ikkinchisida aytilyapti chuncha kainchopo sabsri ya'ni bizga o'n to'qqizinchi savol turdi demak variantlarda bog'lovchilar yoki anavilar bo'ladi ravishlar bo'ladi o'shalarni oldindan yodlab olgan bo'lishimiz kerak uchinchisida aytilyapti sontoddiyo demak variantda bizga 6 tagacha bo'lgan ma'lumotni demak kim qachon qayerda nimani qanday nimaga 6 tagacha bo'lgan ma'lumot esingizdan chiqmasin mana shularni tepada o'qigan tekstimiz bilan demak qarama qarshi qilib berish mumkin biz bularni ichidan to'rtta variant bo'lsa da bittasi to'g'ri keladi ya'ni tepadagi mana bu narsaga mos keladi ma'no jihatdan man bu savol turini ko'p usullari bor yechishda oson usuli bor to'liq o'qib anaqa qilish yechishingiz mumkin yoki qisqa qisqa kerakli joylarni o'qib javob topishingiz mumkin bu narsani man oldingi darsimizda batafsil tushuntirib ketgandim agar ko'rmagan bo'lsangiz shu yozuv chiqdi shu yozuvni ustiga bossangiz shu darsga olib o'tadi ko'rib bemalol neoda qanaqangi yechishdi tushunib olishingiz mumkin demak bu hayodagi ma'lumotlar ham ishladi bu strategiyalarna ham ishlatsangiz bo'laveradi man o'zim boshqacharoq qilib tushuntirib beraman testni o'zida amaliy tajribada sinab ko'ramiz usulni demak osonroq bo'lishi mumkin testni o'ziga -e, qaragan qaraydigan bo'lsak demak unaq bizga hikoya berilgan ko'rib turibsiz va ikkita variant biz endi mana shu bitta hikoyani o'qib -ok turib o'n to'qqizinchi savolga demak mana bu yerda qovuz turibdi ko'ryapsiz shu qovuzni ichiga mos keladigan bog'lovchi yoki ravish qo'yishimiz kerak bo'ladi yigirmanchi savol turida bo'lsa mana shu o'qigan hikoyamizga variantdan mos variantni belgilashimiz kerak u demak nemimum bilan bir xil bo'lishi kerak mana shu hikoyadagi mazmun bilan pastdagi belgilangan variantimiz bir xil bo'lishi kerak bizdan demak shularni so'rayapti Bés, ne Şunki, ne biz neundi o'rganganmiz shuning uchun neunga ko'p to'xtalmayman asosiysi biz uchun demak siz uchun yangilik bo'lmagan bu bo'lishi mumkin balki siz buni bilasiz umuman olganda mana bu o'n to'qqizinchi savol turini ko'rib chiqamiz qanaqangi ishlashni o'n to'qqizinchi savol turida ko'p kishi bunday qilib aytadi mana bu hikoyani o'qiydi o'qigandan keyin mos keladigan mana bu to'rtta demak bu bog'lovchi yoki so'z bo'lishi mumkin ravish bo'lishi mumkin shularni qousni ichiga qo'yishga harakat qiladi buni to'liq o'qib chiqib bo'lgandan keyin ko'p kishi mana bu joyini yana qaytadan ko'proq o'qiydi ya'ni yaxshiroq tushunish uchun bu holatda qarang vaqtingiz ko'p ketib qoladi o'zi bilasiz imtihonda ilkida vaqt juda judayam tez o'tib ketadi to'g'ri yetmish minut vaqt beriladi agar siz ko daraja olmoqchi bo'lsangiz o'zi qirqinchi elliginchi savolga borganingizda vaqtingiz o'zi sizda judayham kam qoladi shuning uchun bunaqangi testlardi ko'proq to'liq o'qimasdan turib texnikani et ishlatib yechganingizni actishni maslahat beraman ho'p endi buni siri nimada qanaqangi yechiladi biz bu testda mana bu bizga berilgan qovuzdan keyingi gapni qaraymiz keyingi gapni qaraganimizda to'g'ri bilmagan so'zingiz bo'lishi mumkin lekin xavotir olmang bilmagan so'zingiz bo'lsa ham to'g'ri javob topa olasiz lekin grammatika bilishingiz kerak payrda ishlab turgan grammatika muhim ya'ni bu testdan keyin qaysi grammatika kelib turgani qovuzdan keyin qaysi grammatika kelib turgani aynan mana bu yerga qanaqangi bog'lovchi kirishini aniqlab beradi hop qaraymiz birinchi bog'lovchilarga qarab chiqaylik demak pirog agar yoki bo'lsa ham degan tarjimada keladi bo'lsa ham ko'proq mullun degani demak albatta manyak degani agar kvayon bo'lsa haqiqatdan ham to'rtta variant turibdi demak bulardan bittasi mye to'g'ri kelib tushishi kerak siz qaraysiz imtihon paytida demak hovusdan keying gapga qaraysizda ko'rishingiz mumkin taga taaknta deyilyapti nimadir qilsa nimadirni ma'nosini anglatar ekan ho'p gap to'liq o'qimadim nimadir qilsa misol uchun mana hozir bitta o'zbek tilida misol tushuntirib beramanda yaxshi o'qisangiz yaxshi natija olasiz agar yaxshi o'qisangiz yaxshi natija olasiz to'g'rimi demak e'tibor bergan bo'lsangiz gapimga ge, agar yaxshi yaşı, o'qisangiz yaxshi natija olasiz dedim to'g'rimi agar so'zini ishlatib ketdim va undan keyingi gapimda ge, siz ya'ni grammatika grammatikasiga to'g'ri keladi bu grammatikasini ishlatyapman endi bu yerda bizda ham miyon turibdi demak mana bu yerga tushagan so'z agar bo'ladi va u narsa manyak uchinchi variantda demak turibdi va uchinchi variant to'g'ri bo'ladi demak qiyin emas siz bunda faqat bilishingiz kerak bo'lgan asosiy muhim bo'lgan narsa mana bu bog'lovchilardan keyin nima kelishi qaysi grammatika kelishi bu juda ham muhim bu narsani bunday deb tushunsangiz bo'laveradi o'rtaq grammatikalar bor va o'rtaq bog'lovchilar bor o'rtoq ravishlar bor ya'ni munday misol uchun aya gramatikasidan keyin ishlatishimiz kerak bo'lgan grammatika illi suv itta illi su itta grammatikasi ishlaydi biz manyak so'zini ishlatganimizdan keyin undan keyin ishlaydigan grammatika bu miyon bo'ladi tushunyapsizmi mana shu qaysi narsadan keyin qaysi narsa kelishini buni qolipini bil olsaniz hech qanaqangi muammosiz hech qanaqangi o'qib tarjima qilib boshingizni qotirmasdan demak to'g'ri javob topishingiz mumkin bu eng zo'r usul bundan zo'r usulini manimcha toplmag kerak endi neunga to'xtaladigan bo'lsak neunda man buni tushuntirganman demak o'n birinchi o'n ikkin o'n ikkinchi savol turlarini ko'rib chiqqanimiz tushuntirganman birinchi variantni o'qiysiz variantga aloqador bo'lgan so'zni ya'ni sinonim so'zni tepadan qidirasiz demak tota deyilyapti yani nimadir bo'lagan ajraladigan holati yo'q mana va bizga kerak emas shuni tonada so'ziga aloqador yoki bo'lmasa antonim sinonimlarni qidirasiz namki to'da bo'lsa tonadagi yaqin so'z ya'ni ma'no jihatdan bir xil tonada ajralmoq namki to'da qo'yib ketmoq bunday olib qarasiz bir biriga yaqin mana shunaqangi qilib shunaqangi bo'lsa deyilyapti demak bu narsa birinchi variantda ketadi bu so'zdan chunki demak namka inan annakyondemak bu yerda annakiyon demak egasini yonidan ketadigan holati yo'q deyilyapti a bu mana shunaqangi qo'yib ketsa yaqinlashsa demak haninga ya'ni yo'lovchiga deyilyapti shuning uchun birinchi variant ketadi uh, ikkida aytilyapti annakyon monjaga senk kuju sent demak mana bu annayon mana bu kuju sentoga yugurib borar kan tayada degani yugurib bormoq hop bu narsa mana bu yerda berilyapti bizga shu gapga demak aloqador bo'lgan mana kuju sento bor mana bu yerda ham bor 추계압도로 옥시, 다짐악시, 부토우르믄, 오토르믄 불고랑스 안내기언의 행인에 추위를 매물면 안내케언을 타라카 추위에 상태를 확인하고 구추센터에 연락해야 한다 그는 안내케로우츠네 오시 바른을 타고 도로우츠는 율로우츠네, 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 율로우츠 egasini holatini aniqlab undan keyin kuchu sentga boradi ya'ni qutqaruv markaziga aloqaga chiqadi bu yerda it aloqaga chiqmaydida anneon degani bu ko'zi ojizlar uchun yo'l boshlovchi it shu narsani annekon deb aytiladi bu yerda annekon yo'lovchini oldiga yaqinlashadi deyilyapti yo'lovchi bo'lsa mana bu heni kuchusentoga boradi a variantda d annekon muammo yuzaga kelsa demak kuchu sento ya'ni kucu sentoga boradi qutqaruv markaziga boradi deyilyapti shuning uchun дальше ketadi ho'p uchta aytilyaptideylyapti a degani shoshilinch degani ya'ni shoshilinch holat yuzaga keldi degan ma'noni anglatadi deyilyapti man bu yerda o'zi grammatikasidan bilib olishimiz mumkin teshida grammatikasi turibdi ehon degani xavf xavf yaqinlashyapti degan ma'noni anglatadi deb demak bizga ko'rsatib bdi babuyerda shoshilinch holat yuzaga kelgan paydo bo'ldi degan ma'noni anglatadi deyilyapti bu mana bu tepada berilgan gap bilan mana uchinchi variant bir biriga to'g'ri keladi xavfli holat nimayu shoshilinch holat nima bo'lsa ham bir biriga sinonim narsa shuning uchun bunda uchinchi variant to'g'ri bo'ladi agar yaxshi tushunmagan bo'lsangiz hachqisi yo'q buni qarasizeak playlistga kirsangiz youtube kanalida playlistga kirsangiz ilki bo'limlariga o'tasiz ilki bo'limida o'n birinchi o'n ikkinchi savol turini yechish usullari ko'rsatilgan o'sha usullarni yaxshilab ko'rib chiqsangiz yanada yaxshiroq tushunasiz demakmdana savol turida qanaqangi texnikani ishlatib test yechish haqida batafsil ma'lumot berib ketganman va endi yana boshqasini ko'rib chiqamiz misol uchun mana bu yerda ham bizga qovus berilgan va to'rtta variant bog'lovchilar berilgan kraon ani unday bo'lsa kedaga ustiga ustak kramyon unday bo'lsa panmion aksincha ichaon degani bunday ho'p nima qilardik qovuzdan keyingi gapni o'qiymiz to'g'rimi qovuzdan keyingi gapni o'qib bu yerda ishlab turgan grammatikani belgilashimiz kerak man qarang ishlab turgan grammatika Uh, bu grammatika yongyaromiy bo'lishi kerak ya'ni bog'lovchi grammatika bo'lishi kerak yakunlovchi grammatikaga qarashni maslahat beraman asosan mana bu yerda kelib turgan grammatikaga qaraysiz yani baqavasu mana bu to degan grammatikaa to degani ham degani to'g'ri nimadir unday bo'lsa mana shuni ham qilish kerak ustiga ustak mana shuni ham qilish kerak aksincha mana shuni ham qilish kerak unday bo'lsa mana shuni ham qilish kerak bugun ishlarim judayam ko'p youtubega video chiqarishim kerak o'zimni darslarimni ham qilishim kerak gapiradigan bo'lsam ishlatadigan o'rtada bu gapni o'rtasida ishlatadigan so'zim demak e'tibor bergan bo'lsangiz bugun darslarim ko'p ustiga ustak youtubega video ham qo'yishim kerak to'dan keyin qaysi narsani ishlatdim ustiga ustakd to'g'rimi kedaga yerda ikkinchi variant yani. bilib oling mana kedagadan keyin har doim bu keladigan narsa to bo'ladi qaradiz to grammati bormi bo'ldi сразу kedagani belgilang keyin yana bitta narsa bor krigo bo'lib kelishi ham mumkin kedagadan keyin ham krigo bog'lovchisidan keyin ham mana bu yerda to grammatk ishlaydi bunga e'tibor berib qo'yasiz agar krigo bo'lsa krigo kedaga bo'lsa variantda kedagani belgilashingiz kerak bu narsalar juda muhim qaysidan keyin qaysi narsa kelishini bilib olsangiz buham foydasi tegadi yozib turganingizda ham gapingiz tabiiy chiqadi undan tashqari testda yetib turganingizda ham hech qancha vaqt sarflamaysizda ра shunday qaraysiz abatta to bor ekan youtubeda ko'r odim demak to' bo'lsa keraki degan variant to'g'ri bo'ladi deb imtihon paytida shunday belgilab qo'ysangiz bo'ldi sizdan zo'ri yo'q shunaqangi qilsiz hop demak endi asosiy narsaga o'tadigan bo'lsak mana bu tushagan so'zlar bo'ladi tarjimasini videoni ko'rib bo'lsangiz pastga qarasangiz telegramga aloqador gruppa bor ya'ni link bor sizga qoldirilgan o'sha linkni ustiga bosasiz telegram gruhimga qo'shilsangiz shu so'zlarni hammasini tarjimasini audio ko'rinishda işte, gruppaga jo'natib qo'yaman bemalol bemalol anoqa qilib yozib yodlab olz bo'ladi va qaysindan keyin qaysi narsa ishlashini agar siz bilmasangiz misol uchun kdagadan keyin uyerda nima ishlashini bilmasangiz xattopik kitobi bor xattopik kitobini ii ikkinchisia tushuntirish qismi bor o'sha qismda qaysi grammatikadan keyin qaysi gramaтиka kelishi qaysi chopdan keyin qaysi grammatika kelishi bular полный to'liq yani. tushuntirib berilgan shuni bitta ko'rib chiqishni maslahat beraman u kitobni agar u kitob sizda yo'q bo'lsa mani telegram guhimga qo'shilsangiz u kitobni ham elektronniy variantini tashlab yani. beraman hop demak bugungi darsimiz o'n to'qqiz yigirmani ko'rib chiqdik mana shu edi agar tushunmagan joyingiz bo'lsa savollaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiring fikringizni savollaringizga javob beraman kommentariyada yozib qoldirsangiz telegram gruppaga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'ling agar siz bu videoni telegram orqali ko'rib turgan bo'lsangiz youtube kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz albatta youbega a'zo bo'lib qo'ling agar youtubeda bo'lsangiz telegram kanalimda bo'lmasangiz telegramga ham a'zo bo'lib qo'ying azabun. va instagramim instagram, instagram profilimni ham qoldiraman xohlasangiz unga ham подписаться tashlab qo'yishingiz mumkin ho'p demak agar foydali bo'lgan bo'lsa sizlarga yoqqan bo'lsa man bundan juda ham xursandman do'stlaringizga ham ulashing kanalimizni tavsiya qiling kanalimizda nimagadir obunachi ko'payapti lekin prosmotrlar mani nazarimda tushib ketgan oldingiaqangi aktiv emas kanal buni sababini o'zim ham bilmayapman ho'p do'stlaringizga ham taklif qiling kanalimizga ular ham qo'shilishsin qancha ko'p odamga yetib borsa man shuncha xursand bo'laman agar do'stlaringizni taklif qilsangiz guruhimizga telegram guruhimizga agar do'stlaringizni qo'shsangiz korey tilida o'qib turgan man juda ham xursand bo'laman bundan motivatsiya olib keyin man ham balki har kuni video chiqararman hop demak sigi so'rab turadilaring yana bitta asosiy narsani aytib ketay s ko'rsamiz xudo xohlasa chiqadi shu videodan keyin chiqadigan kursimiz demak sigi bo'ladi ellik birinchi sigida ko'rib chiqamiz sizlar bilan hammaga rahmat xudo xohlasa ko'rishamiz yaxshi kunlarda sog' bo'linglar